Bu odam mani dodamligiga 100% ishonaman. Nimaga? Do'stlar kanalidan bitta kitob oldim. Dodam Abdulhamidxon haqida. Shu odamni dodam desam, nima deydi? Dodang bo'lsa bor, Turkiyada borib yasha deydi. Bu odam mani dodamligiga 100% ishonaman. Nimaga? Qani bunaqa narsa bor-da. Misol uchun mani onamni otasini ismi Jo'ra. U inson mani dodam. Ratnoy dodam. Adamni amakisi bor edi. Toyir doda derdim. Ular ham mani dodam. Lekin o'zimni dodam emas. Ya'ni men ularni qizlarini yoki o'g'illarini bolasi emasman. Ular mani qarindosh dodam hisoblanadi. Shunga o'xshab turk millatiga mansub bo'lgan katta avliyolar bormi, olimlar bormi? Bularning hammasi bizning dodalarimiz bo'ladi. Ba'zilari o'zimizni ruscha aytganda ratnoy dodalarimiz, ba'zilari qarindosh dodalarimiz hisoblanadi. Shuning uchun Abdulhamidxon ham meni shaxsiy fikrimga ko'ra o'zini dodasi hisoblanadi deb o'ylayman, shaxsiy fikrim. Kitob haqida endi keyingi videoda gapirib beraman.